Assalamualaikum. Demek bugün gelersiniz parts of the body, yani insan tana azaları hakkında kitabı, cüda ham adli ve kısıkarlı mevzulardan biri. Hop, heads and face demek. Heads and face. Bu baş ve yüz degani. Mouth demek ağız. Hair, saç. Eye, göz. Nose, burun. Tooth ve teeth. Tish yoki tishlar, bu birlikte ko'plikda kelyapti. Ear, quloq. Lip, lab. Ve neck, bo'yin degan. Keyingi so'zlar tarjimasiga qarasak, arm and leg. Qo'l va oyoq degan. Shoulder, yelka. Nail, tirnoq. Thumb. Demek baş barmak, finger barmak, hand kol. Yani hand bu kolun mana bu kısmı aytiladi, arm ise kolun umumi mana bu kısmı aytiladi. Mana bu kol, bu kol. Demek umumi barcha kısmı deb yozib qo'yishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, leg ham demak, oyoqning umumiy qismi. Ya'ni mana bu oyoqni boshdan oxirigacha hammasini leg deb aytamiz. Knee bu tizza, foot va feet esa oyoq. Ya'ni qanday ajratamiz buni? Oyoq kiyim kiyadigan joy. Kiyadigan qism. Deb tarjima qilsak to'g'ri bo'ladi. Toe bu to'piq. To'piq bu mana bu mana bu yer. Toe oyoq barmoqlari. Toe mana oyoq barmoqlari, foot va feet bu oyoqni mana shu oyoq kiyim kiyadigan qismi. Rest of body demek tananing qolgan qismlari. Skin, teri degani. Chest, ko'krak qafasi. Demak, side-ni insonning bir tomoni, mana bu qismiga e'tibor qilib aytsak bo'ladi. Demak, tana tomoni. Stomach bu qorin qismiga to'g'ri keladi. Back bu orqa. Waist bu bel. Hip bu biqin bo'ladi. Ba'zi manbalarda mana bu side-ni ham biqin deb tarjima qilinadi. Ba'zan hipni son deb ham tarjima qilsa bo'ladi. Nimagadir bu yerda sonni ko'rsatmayapti. Hop, inside the body bu tananing ichki a'zolari. Heart, buni heart deb aytamiz. Yurak, brain bu miya, blood bu qon. Demak, pronunciation problems, talaffuzdagi muammolar demak. Mana buni bizlar eye deb o'qiymiz, ko'z. Buni bizlar knee deb o'qiymiz, tizza. Buni bizlar stomach deb o'qiymiz, stomach, heart, blood, foot, tooth deb o'qiymiz. Mana buni tooth deb o'qishligi mumkin, ingliz tiliga qiynaladiganlar, lekin tooth deb o'qigan aniqroq, tiniqroq chiqadi. Xo'p, singular and plural, ko'plik va birlik otlari. Xo'p, foot birlikda, feet ko'plikda, ya'ni oyoq-oyoqlar bo'ladi. Tooth teeth, tish tishlar bo'ladi. Demak, bunda qo'shimcha qo'shilmasdan shakli o'zgarar ekan. Hair, soch so'zi doimo birlikda keladi. Shu uchun demak, hair so'zini bizlar is fe'li bilan beramiz. Chunki soch sanalmaydi. Xo'p, qanaqa xatolar qilishimiz mumkin? Usually, odatda biz
my, your, his, her olmuşlarını faydalanamaz. Biz özümüzü tanamızga nisbatan ve şunda demek anaq artikul faydalana olmaz ekanmiz. Anaq artikulning ma'nosi aniq bo'lishligidan qat'iy nazar baribir bizlar uni o'rnida agar biz o'zimizni tana a'zomizni tasvirlamoqchi bo'lganimizda anaq artikul qo'ymas ekanmiz. Uni o'rniga olmosh qo'yamiz. Masalan, Katie sochini yuvayapti deganda Katie is washing her hair qo'yamiz. Hech qachon the hair qo'ymaymiz. Ama demek, mana shu xatolarga e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Mana shu xatolar bizni juda ham chalg'itishligi mumkin. Yoki I've got a pain in my leg deymiz. Hech qachon I've got a pain in the leg deymiz. O'sha oyoq biznikiligin aniqlab turgan taqdirda ham demak, bunaqa qilmas ekanmiz. Xo'p, bugungi darsimizda shular.